Bollarga telefon qilaman hozir, dachani gaplashib. Kayfu. Voy. Balki bo'ldi qilarsan? Kimsan sen? Vijdoningman, o'lganim yo'q hali. Har doim mana shunaqa itda ishlab topgan pulingni vechni kerak emas narsalarga ishlatasan. Anta oilang kutyapti. Bo'ldi qilgin. To'g'ri aytyapsan. Bola yig'ishtiraman. Dachaga chiqmadi u. Bu suvda muzdek pivo ketadi, deb pivo ichib yuboraman. Ha. Bratni muzdek pivingizdan bering, tomoni prямо og'ritadigan bo'lsa. San bola gapga umuman tushunmas ekansan, a? O'zbekcha bilmasang ruscha gapiraman. Bratan, ne nada? Yaxshi narsalarga ishlatgan pulingni suv ichgin, ma. Ha deb chiqavermayman. Bo'pti, hop. Keyin ishlayapsizlarmi? Yengilardan keldimi? Ha, men keldim, voy. Pul, voy pul ko'p, pulni xavotir olmay ochiqaman man. Voy asallarim. Ha bo'lmagin g'irt bir farosatsiz bola ekansan-da o'zi. Men senda yashayotganimdan afsuslanib ketdim hozir. Bu eng cho'qqiga chiqqan darajasi bo'ladi. Ishlaring yurishmay qoladi, barakang bo'lmaydi. Yig'ishtir bola.